Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar. Bugungi videoda sizlarga glinadan yasaladigan gulli, ham chiroyli chiqadigan taqimchoq bijuteriya solishini ko'rsatib beraman. Glinani har xil ranglari bo'ladi. Bugun men mana shunaqa yashil rangini tanladim. Chunki bu to'q yashil rang tilla rang bilan juda ham chiroyli chiqishadi bir-biri bilan. Bir-biriga mos keladi. Demak, bismillahirrohmanirrohimda pishimizni boshlaymiz. Mana bitta bo'lak glina, buni yaxshilab yumshatib olishimiz kerak. Perchatka taqqanimiz sababi qo'limizni izi tushib qolmasligi uchun. Demak, artefakt firmaniki, mana plastika deb yozilgan bu glinamiz. Pishirish gradslarigacha ko'rsatib qo'yilgan hammasi. Yaxshilab glinamizni yumshatib olamiz. Bitta bo'lagini oldim mana. Buni ham yaxshilab yumshatib, qo'limiz bilan ishlab berib olishimiz kerak. Chunki yaxshilab yumshoq holga keltirib olmasak, chetlari sinib-sinib singanga o'xshabroq qoladi. Pishgandan keyin o'sha joy bo'linib ketishi mumkin. Demak, mana ko'rib turganingizdek, uzunroq yaproq shaklida qilib shakliga keltirib oldim va uni aylantirib g'uncha shaklini berib oldik. Yana bir marta ko'rsatib berishga harakat qilaman. Mana bir bo'lak oldim. Katta kichikligi, razmerini o'zingizlarni xohishingizcha qilsangiz bo'ladi. Mana bitta uchini qayiltirib, o'sha tomonga qarab sekin o'rayveramiz. Juda ham oson. Tegini mahkamladim mana. Endi bug'unchamizni ustiga yaproqlarini qilib olamiz. 3ta bir xil kattalikda glinadan oldim va uchalovini mana shunaqa ko'rinishda kichikroq yaproq shakliga keltirib olamiz. Mana yonidan boshlab uchalovini sekin joylashtirib chiqamiz. Mana tegini endi mahkamlab olaman. Baylarini sal to'g'irlab tekshirib ko'ramiz. Endi buni ustidan yana 5ta yaproq qilamiz. Bu 3ta yaprog'imizdan sal kattaroq qilib olamiz bu 5tani. Tekislayotganimizda ham o'sha yaproqlarni qalin yupqaligini bir xil bo'lishiga ahamiyat beringlar. Perchatkada qotganimiz sababi boya aytganimdek qo'limizni izi bo'ladi. O'sha izlari tushib qolmasligi uchun men perchatka kiyib qolaman, lekin perchatkada sal noqulayroq bo'lishi mumkin. Yana o'zingizlarni xohishingizlar, xohlasangizlar qo'lingizda qilsangiz ham bo'ladi. Lekin bu shunaqa narsaki, ozginagina chang yoki yerga tushib ketishi mumkin, yo boshqa naqalaga nima desa bo'ladi, tegib ketsa yoki sal kiyimimizni o'shagan qo'limiz bilan ushlasak o'sha qil sochlar darrov o'rnashib oladi va bu pishganida xunuk bo'lib ko'rinib qoladi. Shu sababli men toza perchatka kiyib qilaman. Mana xuddi shu 3ta bay joylashtirganimizdek ketma-ketlikda 5taligini ham joylashtirib olamiz. Baylarni past balandligini tekshirib, pastroq bo'lib qolganini, sal balaroq yoki balandroq bo'lib qolganini sal pastroq qilib to'g'irlasak bo'ladi. Endi tegini mahkamlab olamiz va baylarini ozgina-ozgina ochib chiqamiz.
Demek oxirgi yaproqlarini qilamanman. Buni davom etib ketursanglar bo'ladi, ustma-ust qilib. Hamma o'zini xohishi. Endi hozirgi qilgan 5 ta yaproqdan yana ham kattaroq, undan ham sal kattaroq qilib yana 5 ta qilib oldim. Buni ham xuddi shu ko'rinishda qilib joylashtirib olamiz. Gullarimizning oralig'i bir-biriga yopishib qolmasligi uchun mana shunaqa deryanni palchiqi bilan to'g'rilab chiqib olmasgina. Demak, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, yaproqlarni ichki tomondan joylashtiryapman. Ustidan qilib ketmayapman, ichki tomonidan joylashtiryapman. Agar ichki tomondan qilsak, oxiri 5-sini qo'yganimizda u bir-birini ichiga kirib, bir xil joylashadi. Mana baylarimizni baland pastligini tekshirib olamiz. Tegini mahkamlab oldim. Mana tegini sal-sal ezib-ezib qo'ysak, juda ham yumshoq o'zi tez bir-biriga yopishib ketadi. Endi baylarimizga ishlov beramiz, ya'ni yaproqlarimizga. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, uch uchlaridan azgina-azgina nomiga chimchilab qo'yibman. Hatto ezvormanglar, shunchaki nomiga barmoq uchi bilan sal-sal ezibroq qo'yamiz, chimchilab. Demak, mana tegini tekislab oldik. Endi konstovarni pichoq yordamida kesib oldim. Mana endi buni pishirib olishimiz kerak. Pişiriş üçün, pişirişdən aldın, yəni, məşə qorstgənimdə hazır ki, mıxçamız var. Mıxçamızanı kereli qottali dəqib kesib alıb, ortası ki, cəyləşdirəmən. Bunu üçüdüm ola bu gən üçün, cədəm çıralı qorunuş berədi, bulumuzə ki, yəni qoşumçı bu. Pişirişdən aldın, cəyləşdirə alışımızə kere bunu. Bu məsə qatdıqlı gidək, pişirgəndən ki, qırmıq qaladım. Demak, mana asnova tanlab oldim. Men 2 ta ilgili asnova tanladim. Endi buni pishirish tushuntirib beraman. Biz gulimizni pishirishimiz uchun mana mana shunaqa oddiy gubka, machalka kerak bo'ladi. Machalkani ustiga asnovamizni qo'yib, ustiga gulni qo'yamiz. 110 gradusda 25 minutda pishiramanman. Bu kattaroq gul bo'lgani uchun 110 gradusda 25 minut, yarim soat ham turadi ko'pincha. Demak, mana pishirib oldim. Endi buni bir-biriga ilgilarini ilib, to'g'rilab chiqishimiz kerak. Kerakli narsalarni tayyorlab oldik. Demak, birinchi asnovasini qilib olishimiz kerak. Bizga zanjir o'tkazishimiz uchun ilgili tanlab olamiz. Ilgili kerak bo'ladi. O'zingizga xohlagan, yoqqan ilgini tanlayverasizlar. Bu narsalar hammasi furnitura magazinlarida sotiladi. Mana bitta mixchamizni oldim. Kerakli kattalikda qilib kesib oldim o'lchab. Endi uni quruqlu gubsa yordamida uchini ilgi qilib qayirtirib yuboramiz. Mana xuddi shu ko'rinishda qayildi. Endi buni asnovamizni bir yo ilgigiga ilib qo'yamiz. Ilib, endi yana qisib qo'yamiz ilgigini. Mana tayyor. Endi tepa qismiga zanjir o'tkazish uchun ilgimizni ilib olishimiz kerak. Mana zanjir, men ingichkaroq zanjir tanladim. Zanjirimizni o'tkazib oldik, endi ilgimizni ilib olamiz. Buning uchun yana bitta mixcha oldik. Mana ilgili ko'rasizlar. Bir yo tarafi ilgigi bor. Shu ilgigini
azgina açıp asnomamızga kirgizib oldim. Endi kerakli kattalikda kesib yana buyo uchun ham ilgi qilib qayltirib olaman. Mana zanjirni o'tgan joyini ham ilgi bilan mahkamlab ilib oldik, mana ko'rib turganingizdek. Endi uchlariga ilgi, ya'ni zastyojkalarini qidirib olishimiz kerak. Bir yo uchiga yana mixcha yordamida xrustal ilib olaman. Juda ham kichikrog'ini tanladim. Boyiga osiltirganimizdan sal kichikrog'ini tanladim. Mixchaga o'tkazib, buni ham uchini qayltirib olaman. Zanjirimizni bir yo uchiga ilib qo'yaman buni. Endi yana bir yo uchiga zastyojkasini qadab olishimiz kerak. Buning uchun bizga kalsio kerak bo'ladi. Mana kalsioni o'tkazib oldik. Endi bunga zastyojkani ham kirgizib, mahkamlab qo'ysak bo'ldi. Mana mahkamlab oldim. Bo'ldi, tayyor. Endi buni ilib qo'ysak bo'ladi. Tushunganingizdek, bu o'sha taqiladigan joyi. Mana asnovasini tayyorlab oldik. Endi gulimizni asnovaga yopishtirib olish qoldi. Demak, shu joyiga gulimizni yopishtiramiz. Mashinaqa klei ishlatamanmi? Bu Y8000 deb yozilgan. Buni 7000, 6000 deb yozilgan yozuvlari ham bor. Ularni ham bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Aytganimdek, hamma bu narsalar furnitura do'konlarida sotiladi. Mana orqasiga klei surdim. Endi yopishtirib, azgina bosibroq qo'yamiz. Shu turishda iloji bo'lsa kechasi bilan qoldirganingizlar yaxshi. Men yopishtirgandan keyin 1 sutkagacha tegmayman. 1 sutkada bu juda ham yaxshi, toshdek qotadi desagan bo'ladi. Mana klei qotdi, 1 sutka turdi menda. Taqimchog'imiz tayyor bo'ldi. Mana orqa taraflarini ham ko'rsataman. Yana aytib o'taman, pishgandan keyin bo'yi aytmanman. Rangi to'qaradi ozgina. Pishganda rangi o'zi ozgina to'qaradi. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosishni esingizdan chiqarmanglar. Kanalimga a'zo bo'linglar. Keyingi videolarimda ko'rishguncha salomat bo'linglar.